جهان استقلق تشکیلات نمایندسنین ایتشته هراتگی حلاکتلی زلزله قربالنین اوچدن اکی قسم ایالر و بالالردر. حادثدن اکی کن اوتب هنوز هم قربالنین انق رقم معلوم ایمست. اهالی تماندن جبرلرگلرگه یاردن بیروشتون مملکت ایچکره و تشقرس حرکتلر باشلنگن. قشلقلرگه آزق تعام، چادر و کیم کچک یاردمه آیسته سیکن کیله باشلنگن. ویرانلر آسته قالب کتکن یوزلب آدملن قدقرش حرکتلرگه کنگلیلر هم قشلگن. بلشکه ملتر تشکلات بر مینگ 23 کشینین قربان بولگن نایتب 1600 ortiq kishining yaralanganini ma'lum qilgan. Tashkilotga ko'ra 500 dan ortiq kishi bedarak ketgan. Ba'zi qishloqlar shanba kuniga 6.3 darajali zilzila va undan keyin 8 ta kuchli yer silkinishlar viloyat markazidan 30 km shimol-g'arbda joylashgan hududlar butunlay vayron qilgan. Bolani asrang yordam tashkiloti zilzilani inqiroz ustiga inqiroz deya ta'riflagan. Bolalar albatta himoyasiz. 9000 dan ortiq oilaning uylari vayron bo'lgan va bolalar buning bir qismidir. Biz minglab bolalar himoyasiz qolgani va uylarini tashlab ketishga majbur bo'lganiga ishonamiz. Ular zudlik bilan boshpana, oziq-ovqat va boshqa yordamga muhtoj. Biz shuningdek yaqin kelajakda suv, oziq-ovqat taqchilligi, sog'liqni saqlash xizmatlari va ta'limga kirish imkoniyati bo'ladimi yoki yo'qligidan ham tashvishdamiz. Chunki asosiy qurilmalarning aksariyati vayron bo'lgan. Uy joylardan ayrilgan oilalar ikkinchi tunni tashqarida sovuqda o'tkazishga majbur bo'lgan. BBC xabarnigori Yigital Nimoya. Bu yerda o'nlab loydan qurilgan uylar bor edi. Uylar zaif bo'lsa ham sayxonlikda odamlar uchun boshpana bo'lgandi. Ammo zilzila oqibatida bir onda qulab tushdi. Oilamdagi 14 kishining hammasi mana shu vayrona ostida. Hatto 5 kun avval tug'ilgan farzandim ham. Oh, xudo, endi nima qilaman deya faryod qiladi zilzila markazi bo'lgan zindajonlik bu erkak. Bu yerda odamlar shundoq ham qashshoq edilar. Yegani deyarli hech narsalari yo'q edi, mana endi uylari ham yo'q. Uyga kelsak hamma narsa to'proqqa aylanibdi. Ayol va bolalarni vayronalar ostidan olib chiqish uchun qo'limizda bor narsani ishlatdik. Bu yerda 20-30 inson o'ldi. Hech narsamiz qolmadi. Tashqarida uxlayapmiz. Hatto kampallarimiz yo'q. Go'shkay qishlog'ida halok bo'lganlarni dafn qilish uchun ommaviy qabr qazishmoqda. Halok bo'lganlarning aksari ayollar va yosh bolalar. Ochlik va qashshoqlikka yuz tutgan mamlakat uchun yana bir fojiali zarba. Zilzila ro'y bergan hududlarga yetarli yordamlarning yetib bormagani jabrlanganlarning shikoyatlariga sabab bo'lgan. Talibonning bunday tabiiy hodisalarni boshqarish usuli ham aksariyatning tanqidiga sabab bo'lgan. Zilzila ortidan oddiy aholi esa Afg'oniston ichkarisi va tashqarisida yordamlarni to'plashga bel bog'laganlar. Zindajon tumaniga zilzila ro'y berishi bilan oziq-ovqat mahsulotini olib borgan asli sarpullik Nasrullo o'z ko'rganlarini bizga hikoya qilgan. Qomlar mana ber viloyati Herot Ulusoli Zindajon Nasrullo va ulat sarpullar Herotga musobirxonam bor. Eshitaman bo'lganlarimiz to'rbaqda qopti zilzilani ostiga shogirdlarimni suvini olib keldim. Najot bersin.